11-ayniki 7-kuni, hozir o'rnimiz Shinchi, ya'ni Yo'l tubi Pinjadamda bozor. Qo'goxoniki jo'z o'rindiq langsang bir narsa setildi. Bag'day langsani o'xshash ikki talva. Anandan keyin majoza tarafga. Mana cho'ng. Mana ikki sofa, kazo deymizmi? Ma o'rnima hurmatga hech qanday sir tushgan ahvol yo'q, qayerga. Mana andan keyin ma bu narsalardan qo'shib sotamiz. Ma bir to'sini 400 ko'y, bundan 8 to'ba olma desangiz, hamma olma desangiz, ozroq tushirib turamiz. Andan keyin yerda mana ma 4 o'rindiq jo'za, ma uchig'i qo'shilib bu 250 ko'y. Mana narsalar bilan sotamiz. Ustidagi ma chiroqlar, har xil chiroqlar bor. Men mana ma chiroqni ko'rsataman. Manda chiroqlar bor, manda chiroqlar bor. Chiqilib butun hamma narsani chuvvatlayish. Ma jozdani, jozlar shu yerda. Oy, yumaloq joza. Yumaloq bor. A, chiroq. Chiroqni ko'rsatdingizmi? Bu narsa hammasi setiladi. Oshxonasi sal qorong'u. Biroq o'zimiz ko'rsatib bo'ldi. Oshxonasida bitta jumlato 200 300dan ber, 200 300dan ber. Lekin avo tugan jazo. Ikkisi ayrim to'yliq. Shamol so'zida deyman ya. Ular satimiz, aradan keyin miyada batay var. Bataydan batay, aniki ayda Bingö'den 3 tal. O'rnimiz Turpan shahar ichida, Shinchi yo'li tubida, Xepincha bozorg'ayada men ko'rsatarim. Ham xush taomlarniki udulsida, ikkinchi qavatda. Ishada so'zlar bo'ldi. Hozirdan boshlab bir odam bor. Aloqa nomerini nima desangiz, bosh kirib birinchi spinda shuni amda anglasangiz bor.